Boshqa haydovchilarni bilmadimu, men ortimda sirenani ko'rsam, gazni kuchliroq bosaman. Shu yerlikmisan yoki begona, bu muhim emas. Eng muhimi nimani istayotganingni bilish va olg'a yurish. Yo'lni tanlaysan va ortingga qaramay olg'a yurasan. Gap uni yonida turganingda emas, hamma gap uni qanday boshqarishingda, og'ayni. Muhimi mashina emas, haydovchi. Buni bilsang kerak. Qo'lqop kiygan bilan odam boksyor bo'lib qololmaydi. Hammasini ko'rsatishdan ko'ra teng yarmini yashirish afzal. Nima muhim? Pulmi, g'alabami? G'alaba nashidasiga nima yetsin? Seni 180 ingga hech qachon yeta olishmaydi. O'zlarini qiynab o'tirishmaydi. Agar kerakli ehtiyot qismlarini topolmasang, sen poygachi emassan. Haqiqiy haydovchi mashinada nima borligini bilishi shart. Pul menda bor. Biroq ishonchli yigitlarim yetishmaydi. 20% farishta, 80% iblis.